Assalomu alaykum. Bugungi obzorimizda Deepal G318 qummi, tog'mi, beton junglimi? Unga farqi yo'q, chunki u tug'ilganidan buyon yirtqich. Obzorimizni boshladik. 0 dan 100 gacha 6,5 soniya. Полный привод. G'ildiraklar yo'lni his qiladi. Siz gazni bosdingiz, u uchdi. Sizni kimdir quvib o'tmoqchimi? Menga qarang, bu sodir bo'lmaydi. Siz yo'lda yurmoqchimisiz yoki yo'lni o'zingiz yaratmoqchimisiz? Pnevma sizni xohlagan joyga olib boradi. Tuproqqa sho'ng'iysizmi, osmonda yurasizmi? Unga farqi yo'q. U faqat oldinga intiladi. Bagaj esa katta, chuqur, maxfiy. Kimdir so'rashi mumkin, bu yerga nima joylaysan? Bu yerga nima sig'maydi? Ichkariga o'tirishingiz bilan siz bu yerdan boshqa chiqishni xohlamaysiz. Bu yer sizning ofisingiz, sizning boshqaruv markazingiz. Katta ekranlar, katta panoramali tom, kuchli tovush tizimi, sifatli teri qoplama. Qulaylikmi? Maksimal darajada. Va yana bir narsa, bu mashina sizni ham kuzatadi. Bu yerda DMS bor, Driving Monitoring System. U sizning harakatlaringizni tekshiradi. Ko'zingizni yumdingizmi, u biladi. Chalg'idingizmi, u ogohlantiradi. Chunki Deepal G318 sizning sherigingiz. Deepal G318 bu shunchaki oddiy avtomobil emas. Bu sherik, bu kuch, bu tezlik, ishonchli, xavfsiz, xuddi siz kabi. Test drive'ga yoziling. Batafsil ma'lumot izohlarda, keyingi obzorda ko'rishguncha.